ko'rsatuvimizni Pensilvaniya shtatining Harrisburg shahridan taqdim etmoqdamiz. Shtat poytaxti uncha katta emas, aholisi 50 ming atrofida. Tub aholi Hindu qabilasi nomiga qo'yilgan Saksquahana daryosi bo'yida joylashgan, sanoatlashgan shahar, metal zavodlari bilan tanilgan. Oziq-ovqat, xususan shirinlik ishlab chiqarishda yetakchi o'rinda turadi. Hershey shokoladlarining vatani. Pensilvaniya shtati og'ir va yengil sanoati hamda qishloq xo'jaligiga ham asoslangan. Harrisburgda kim bilan gaplashmang, shu sohalarda mehnat qiladi. Harrisburg yana bir jihati bilan mashhur. Oila va bolalar tarbiyasi bo'yicha Amerikada eng ma'qul shaharlardan biri. Sokin, ta'lim tizimi a'lo darajada. Odamlar sog'lig'ini saqlash va boshqa xizmatlardan mamnun. Jinoyat kam uchraydi. Hayot uncha qimmat emas. Harrisburgliklar orasida o'zbeklarni ham uchratdik. Bu borada dasturimiz davomida hikoya qilamiz. Ko'rsatuv va reportajlarimizni YouTube'dagi kanalimizdan tomosha qilishni ham unutmang. Amerika ovozi. Televizorda, radioda va internetda. Shuningdek, uyali telefoningizda. O'qing, tinglang va tomosha qiling. So'nggi xabarlar. Tezkor, xolis va ishonchli. Video, foto va audio shaklida. Istasangiz siz ham Amerika ovoziga material yuboring. Dunyo bilan bog'laning. Smartfon, Mac yoki Android applikatsiyamizni ishlating. Amerika ovozi barmog'ingiz ostida. Qayum Ortiqovning Amerikadagi yangi hayoti. Qiynoqlardan omon qolgan muhojir xotiralari. O'zbek oilasi hayotida yangi sahifa. Tafsilotlar dasturimiz davomida. Siz Amerika ovozi televiziyasini tomosha qilyapsiz. Ko'rsatuvlarimizda Amerikada yashayotgan o'zbeklar, o'zbekistonliklar, Markaziy Osiyoning boshqa mamlakatlardan kelgan muhojirlar, immigrantlar haqida hikoya qilib kelamiz. Bugun sizni bir oila bilan tanishtirmoqchimiz. Ularni bu yerga Amerika orzusi yetaklamagan. O'tgan bir necha yilni tahdid va qo'rquv ostida o'tkazgan. Mana shu chekilgan azob-uqubatni, ruhiy mashaqqatni unutib, yangi hayot boshlash oson emas. Bu metin iroda talab qiladi. Siyosiy boshpana oldingiz bu davlatdan. Nima asos bo'ldi bunga? Sabab nimada? Milliy xavfsizlik xizmati xodimlarini o'ylab topgan, uyushtirgan anonimus bu, bir yozgan ssenariysi bo'yicha amalga oshgan narsa bu, narsa hammasi. 2008-yil jinoiy ish qo'zg'atib, odam savdosida ayblashib, o'sha sud davomida ham, sudga tergov jarayonida ham, sud davomida ham hech narsa bir o'sha uydirilgan yolg'on, tuhmat yozmalar, yozilgan arizalar o'z isbotini topmadi. Lekin bu narsani hech kim inobatga olmadi ham. Bu yerda boshqa narsa bor edi. Men bu haqda o'shanda bilardim. Uni ancha yillar oldin meni bir necha barobarda o'z idoralariga, endi ofislariga chaqirib, bir ikkita Amerikada o'qigan yigitlarga qarshi ko'rsatma berishga urinib ko'rishdi. Men bunga bir necha marotaba rad javobini berdim, chunki men qo'limdan bu ishlar kelmasligi haqida. Lekin baribir ular o'shanda ogohlantirishgan. Agar sen bugun bizga yordam bermasang, biz aytganimizni qilmasang, ertaga bir shuni insonlar topamiz, odamlar topamiz, senga nisbatan qo'limizdan kelgan narsani, istagan narsamizni yozdira olamiz, keyin bizdan yaxshilik kutmagin deb. Bu to'g'ridan to'g'ri bo'lgan nima deydi, ugrozani nima derdi? Tahdid. Tahdid bo'lgan narsa. Men bu narsaga e'tibor bermaganman, lekin men hech qachon birovni ustidan tuhmat ham yozmadim. Aslida harbiy bo'lgansiz. Harbiy bo'lganman. Amerikaga kelib, malaka oshirib ketgansiz. Amerikada 1.5 yil davomida shu harbiy politsiya maktabida o'qiganman. Demak, O'zbekistonda ham shu sohada ishlagan. Shu sohada. Endi O'zbekiston armiyasi bilan Amerika armiyasini o'rtasida osmon bilan yercha farqi bor. To'g'ri, lekin O'zbekiston qurolli kuchlari zobiti bo'lgansiz. Zobiti bo'lganman. Nima sabab tark etgansiz bu sohani? Men kontrakt bo'yicha xizmat qilganman. Keyin Britaniya elchixonasiga ishga kirdingiz. Bir yil davomida armiyadan ketganimdan keyin bir yil davomida Milliy bank, O'zbekiston Milliy bankida xavfsizlik xizmati xodimi bo'lib ishladim. Sud mahkamasi ochiq o'tmagan? Yo'q.
Aynan konkret qanday ayblar qo'yilgan o'sha paytda? Faqat odam savdosi. Guvohlar kim bo'lgan? Guvohlar ariza berganlarni o'zlari. Jabrlanuvchilar 11 kishi kelib, sudyaga aytibdi. Bu odamning aybi yo'q. Sudya, bu odamni qamoqdan ozod qiling. Biz bunchalik darajaga borib yetadi deb o'ylamagandik. Biz qiziqqonlik qildik. Bu odamga tuhmat qildik, yolg'on ko'rsatma berdik. Demak, bu gaplar sudda ochiq aytilgan, sudyaga qarata. Sudyaga iltimos qilishyapti. Keyin sudya ularga nima dedi? Sud jarayoni bu sizlar o'ynagan darajada o'yinchoq narsa emas. Sizlar mana o'zlaringni, ayblaringni o'zlaring bo'yinlaringga olyapsizlar. Qayumga, Ortiqov qayumga sizlar tuhmat qildinglar. Ana O'zbekiston jinoyat kodeksida yozib qo'yibdi. Tuhmat qilganim 3 yilgacha qamoq jazosi bilan jazolanadi. Hozir sizlarning talablaringizga qaraganda men qayumni sud zalidan ozod qilamanda, hammalaringni qamoqqa olaman. Hammalaring 3 yildan muddat olasizlar, o'tirasizlar deb. Endi o'ylab ko'ringlar deb. Bir kishini qamaganimiz yaxshimi yo sizlar 7 kishini qamaganimiz yaxshimi? Qamoqda, tutqunlikda kechirgan azob-uqubatlar haqida gapirish juda ham qiyin. Juda ham. Qayerdan boshlab, qayerda tugatish mumkin agar tafsilotlarni qisqacha aytib bermoqchi bo'lsangiz? Voy, bu juda og'ir narsa. Bu qiynoqlar men uchun hali tugagan yo'q, haligacha davom etyapti. Orada nafaqat o'zbek xalqi uchun butun bir insoniyat uchun qilinadigan qiynoqlar bu faqat o'zbek turmasida bo'lyapti. Hali to'xtagan yo'q, bu hech qachon to'xtamasa ham kerak. Qiynoqlar deb aytishga oson-u, lekin bu qiynoqlar ortida ko'plar tasavvurga ega emas. Qiynoq so'zining ma'nosini eshitish mumkin, ata qiynoq o'zi nimaligini ko'z bilan ko'rish ham bir vahshiylik, bir insoniyat uchun qilinadigan vahshiylik bu. Salkam 9 oy turma podvalda yashadim. Faqat quyosh ko'rganim yo'q, toza havoga chiqqanim yo'q. Birinchi podvalda shunchalik qiynoqlar shu darajaga borib yetdiki, o'sha qiynoqlarga chidab bo'lmaganlikdan har xil qiynoqlar. Siz osib qo'yishadi kravatga, ikki qavatli kravatga qo'l oyoqlaringizdan, ularni tilda qaldirg'och deyishadi, osib qo'yib, pastdan turib ko'kragingizga tepishadi, boshingizga mushlashadi. O'z og'irligingizni ko'tarib tura olmaysiz, tarozi sifatida insonga qo'lingizga o'sha narushniklar taqilgan, oyog'ingizga o'sha narushnik taqilgan. 20 minut atrof, 10 minut 10 minutdan o'tgandan keyin inson o'zi qachonki hushingizdan yo'qotganingizdan keyin, hushingizni yo'qotganingizdan keyin yechib olishadi, kravatga yotqizib qo'yishadi. Undan keyin siz o'zingizni butun taningizni sezmaysiz, faqat boshingiz qimirlaydi, oyoq qo'lingiz yo'q, hech narsa yo'q. Faqat ko'rishingiz mumkin, eshitishingiz mumkin. 3 kun davom etgandan keyin o'zim chidolmasdan keyin men majbur bo'ldim. O'sha har kuni so'raydigan narsa shu: sen Britaniya josussan, sen yolg'iz emassan, seni o'rtoqlaring bor, sen bizga o'rtoqlaringni berishing kerak. Hamma o'sha Britaniya elchixona xodimlarini ma'lumotini berishing kerak. Men aytaman, o'limdan xabarim yo'q, bu narsalardan xabarim yo'q. Men hech kimga hech narsa demayman, aytib olmayman, chunki bu narsa sizlar so'raydigan narsa, sizlar talab qiladigan narsa, yo'q narsa, bo'lmagan narsa. Ular baribir bir kunchi deysan, 3 kunchi deysan, 1 oychi deysan, agar o'lib ketishni xohlamasang, baribir biz aytgan narsani, biz talab qilgan narsani o'zing yozib berasan, o'zing rozi bo'lasan. Chunki bu yerlarda sen tasavvur qila olmaysan, nimalar seni kutyapti, qanaqa qo'rqinchli qiynoqlar kutayotganini sen tasavvuringa ham keltira olmaysan. Lekin Xudoga ming qatla shukr, sabr berdi, kuch berdi, iroda berdi. O'sha inson qiyofasidagi yurgan hayvonotlardan, johil insonlardan o'zi qutqardi. Shunisiga shukr. 2011-yilda qamoqdan chiqarishdi. Britaniya elchixonasi aralashuvi bilan, to'g'rimi?
Endi Britaniya elchixonasi aralashuv deb to'liq ayta olmayman, chunki bu yog'i menga qorong'i. Aniqroq aytishim mumkin, Britaniya jurnalistlari aralashuvida ancha ishlar amalga oshdi desam bo'ladi. Britaniya axborot vositalari bu ishni ko'tarishni boshlagandan keyin Britaniya hukumatı harakat qilishga chora ko'rishga majbur bo'ldi. Amerika hayotiga qanday ko'nikyapsiz? Qiyin bo'lyapti, lekin ko'nikishga majburmiz. Birinchidan til, ikkinchidan shart-sharoit, notanish manzaralar, notanish odamlar. Qaytgan bo'larmidingiz agar imkon bo'lganida? Jon-jon deb qaytardim. Faqat birontasi menga kafolat bersa, meni xavfsizligimni, tinchligimni faqat bolalarim uchun, oilam uchun xavotirlanaman. O'zim uchun qo'rqmayman hech narsadan. Qayyum Ortiqovning qamoqdan chiqishida uning turmush o'rtog'i Mohira Ortiqovaning xizmati beqiyos. Bu ayol sayharakatsiz, balki u hamon panjara ortida o'tirgan bo'lar edi. Mohira Ortiqova asli jurnalist, 4 farzandning onasi. Umr yo'ldoshi qamoqda ekan, uning hayoti qanchalik qiyin bo'lganini tasavvur qila olasizmi? Bu haqda uning o'zidan tinglasak. Men oxirgi o'sha qaymakam qamalguncha bo'lgan davrda asosan uyda o'tirardim, bolalarim yosh bo'lgan. Bolalarim tarbiyasi bilan shug'ullanganman. Bular katta bo'lsa keyin ishga chiqaman deb. Uyda o'tirgansan keyin nima qilasan? Gazeta o'qiysiz, televizor ko'rasiz, qo'ni-qo'shni bilan gaplashasiz. Men hamma narsa joyida. To'y hashamlarga borasiz, tug'ilgan kuniga borasiz yoki boshqa bir nimalarga borasiz. Televizorda ko'rsatishadi faqat hamma narsa zo'r, hamma narsa yaxshi, inson huquqlari bizda oliy darajada, O'zbekistonimiz gullab yashnayapti. Mana boshqa davlatlar bizga havas qilyapti, xalqaro tashkilotlar mana shunaqa e'lonlar beryapti, O'zbekiston rivojlanishi haqida shunaqa narsalar eshitasiz, gazetadan ham shunaqa narsalarni o'qiysiz. 2008-yildan 2011-yilgacha bo'lgan davrni hayotimdagi eng dahshatli tush kabi tasvirlash mumkin. O'sha oddiygina uy bekasi bo'lsin yoki boshqa narsa bo'lsin, har qanday ishda ishlashidan qat'iy nazar o'zini haq-huquqlarini talab qilib bilsin. So'rasin borib, o'sha qamalayotganda ham yoki qamoqqa olib ketayotganda ham nimaga asosan olib ketilyapti? Nima aybi bor? Har bir narsani qonuniyligiga e'tibor bersin. Bizani eng nima deydi, eng kuchsiz tarafimiz shundaki, o'zimiz haq-huquqlarimizni kam bilamiz. Qayyum Ortiqov xonadonida olib borgan suhbatlarimizni to'liq holda saytimiz amerikaovozi.com va YouTube'dagi kanalimizda tomosha qiling. Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai.